Assalomu alaykum qadrli do'stlar, omonmisizlar, tuzukmisizlar? Bir ko'rsatuvdan video ko'rib qoldim. Abdumalikovich degan advokat, yurist o'sha ishtirok etayotgan ekan. O'zi Abdumalikovich yaxshi, juda ham savodli, bilimli yurist ekanligini bilamiz hammamiz. Yo'l harakati qoidalaridagi haligi kamchiliklar bo'lsa, o'shalarni aytib, tushuntirib, ijtimoiy tarmoqlar orqali o'zini blogini yuritadi. Ko'rsatuvda o'sha agressor haydovchilarni kamaytirish uchun, insonlarning kayfiyatini yaxshilash uchun tezlikni qo'shib berish kerak. Ya'ni 5 emas, 10 taga qo'shish kerak haligi. Jarima yozmaslik kerak, 10 taga oshib ketsa degan bir fikrlarni bildirgan ekan. Nima uchun haydovchilar piyodaga yo'l bermayapti? Bugun agressor haydovchilar ko'payib ketdi. Istalgan haydovchi bilan 10 daqiqa muloqot qiling, siz bilan kulib gaplashmaydi. O'zini muammosini aytadi. Advokat bo'lganligi uchun kuniga 10 dan ortiq odam shikoyat bilan murojaat qiladi. Nimaga? Jarima. Kunim jarimadan ortmay qoldi. Shaxsan o'zim ham 15 yillik statistikamni o'tgan yili buzdim. 61 kilometr tezlik bilan harakatlanganligim uchun men ma'muriy huquqbuzarga aylandim. Tezlik sababli desanglar, soatiga 30 kilometr bilan harakatlanib ham odam o'ldirsa bo'ladi. Soatiga 20 kilometr bilan harakatlanib ham odam o'ldirsa bo'ladi. Yo'q, bu fikr qo'shilmaydi. Bu mening shaxsiy fikrim, qo'shilmasligingiz mumkin. Ya'ni tezlikni cheklash orqali o'limni kamaytiramiz degan bir maqsad qo'yilgan bo'lsa, statistikani ko'rsatinglar, kamaydimi o'lim? Biz o'sha soat kilometr harakat tezligini belgilayotgan vaqtimiz va pogreshnik deyshadi. O'sha chegirib tashlanadigan kilometrlarni belgilayotgan vaqtimiz ozgina bo'lsa ham kichik xatolik, inson omilini hisobga olib, o'shani yetarli darajada qilib beradigan bo'lsak, deylik bugungi kunda 5 kilometr chegirib tashlanadi. Agar 10 kilometr chegirib tashlanadigan bo'lsa, o'sha 18 minglik statistika keskin qisqaradi. Ya'ni qoidabuzar kamayadi. Odamlarda ozgina kayfiyat o'zgaradi. Ya'ni agressorlikdan u biroz yaxshi kayfiyatga o'tadi. 15 yillik haydovchi sifatida aytadiganim shuki, bugungi o'rnatilgan qoidalar shaxsan meni juda ham qanoatlantiryapti. Mashina boshqarishimda Yevropa meni ancha yaxshi tomonga o'zgartirdi. Ya'ni tarbiyaladi. Ana shunaqa agressivniy manyeralar yo'qoldi. Keyin peshixodlarni o'tkazmaslik odati yo'qoldi va belgilangan nima bo'yicha, tezlik bo'yicha yurishga o'rgatdi. Albatta menga ijobiy ta'sir qildi. U yoqlarda doimiy mana bir nechta davlatda mashina haydab yurganim. 6 oydan oshib mana 7 oy bo'lgan bo'lsa, kelganimga bir marta qoida buzdim. Unda ham o'zimning aybim bilan o'sha harakatlanish taqiqlangan nimada, chiroqda, sariqda yurib qo'ydim va 85 ming so'mni shunaqa to'ladim. Va undan tashqari bir marta o'sha znakda to'xtadim, haligi to'xtash mumkin bo'lmagan znakda. Unda GAIlar keldi, militsiyalar. Ular to'g'ri tushuntirib, naryoq tomonga o'tib oling yo'lni deb og'zaki ogohlantirish bilan nima deymiz, unaqa hech qanaqa jarima qilgani yo'q. Mana shunaqa ikki holat bo'ldi. Boshqa hech qanaqa shtraf ham, jarima ham, umuman qoidabuzarlik ham bo'lgani yo'q. Har kuni qog'ozlarni qo'limga pochkalab ushlab olib, voydod jarima to'layapman, voydod deb mana bunaqa nolishimga ehtiyojim yo'q. Yaqinda mana borib kelganim vodiyni oladigan bo'lsak, Namangandan Farg'onaga borib kelgan bo'lsam, ko'pincha antiradaringiz bormi deydi-da. Antiradar kerak yo'q menga dedim va o'sha belgilangan tezlikdan oshirmasdan borib qaytdim. Ham o'zim uchun tinch, ham qoida buzganim yo'q. Mana shahar ichida ham, hamma joy, Namangan ham, Farg'ona ham, mana Toshkent ham, hamma joy kamera. Mutlaqo jarimalar quchoqlab yurganimiz yo'q. Endi dodlayotganlar bor. Voydod mana jarima ustiga jarima, jarima ustiga jarima. Qoidani buzma, tamom. Spakoyna 60 dan oshirmasdan yuribmiz. Hech narsa bo'layotgani yo'q. 5-10 minut yetib boradigan joyimizga sal bir 5-10 minut kechroq boryapmiz. O'sha belgilangan tezlikka amal qilib yuribmiz. Hech qanaqa e'tiroz ham yo'q, hech qanaqa GAI ham to'xtatayotgani yo'q yo'lda, kameraga ham tushayotganim yo'q yo'lda. Odamni o'zida shoshadimi, boshqa bahona qiladimi, nima bahona bo'lsa ham, u bahona uni bahonasi bo'ladi. Shikoyatlar kelayotgan ekanmish, o'sha jarimadan hech bir qutulmayapmiz. Endi jarimadan qutulgan paytimizda yana jarima kelib turibdi. Qoidani buzmaslik kerak, tamom. O'zidan o'zi nohaq jarima qilinayotgan narsalar yo'q. Unaqa holatlar yo'q. Masalan, tezlikni oshirish kerak. O'shanda odamlar
kayfiyati yaxshilanib, statistika tushadi deyilyapti. Haligi qoidabuzarliklarning statistikasi, odamlarning o'limi statistikasi. Bu bo'lmagan gap. Qanaqasiga tezlik tezlashsa, u statistika tushadi. Masalan, pogreshnicni 10 taga chiqarib qo'yish kerak deyapti. Chiqarmaslik kerak 10 taga pogreshnicni. U bizning odamlarimiz uchun emas, u pogreshnicni 10 taga chiqarish. U masalan 60 tezlik belgilangan bo'lsa, deylik, pogreshnicni ba'zi davlatlarda 10 ta, ba'zilarda 15 ta, ba'zilarda 20 ham deyishadi. Haligi bizda 5 qo'shilgan. Plus 5, masalan 60 plus 5. Undan oshsangiz jarima yozadi. 66 mi? Yozilishi kerak jarima. Chet ellarda u bo'lishi mumkin. 10 ta pogreshnic borligini bilib, 20 ta pogreshnic borligini bilib ham ular 60 ta yuradi o'sha belgilangan joyda. 70 bo'lsa 70 ta yuradi. Undan nariroq oshmaydi. U bizning odamlarimiz uchun emas unaqa pogreshnic. Biza hali haydovchilik madaniyatiga erishganimiz yo'q. 10 ta qilib qo'ysa o'shani, aytmoqchimanki, o'sha taqiydi o'shanga. Taqiydi ham, oshiradi ham o'shandan. Keyin 70 emas 71 bo'lib qolsa yig'lashni boshlaydi keyin. Voy, 70 mumkin edi, 71 bo'lib ketganiga ham jarima yozadimi deb unda ham yig'laydi. 80 qilib qo'yadigan bo'lsa, o'shanga taqiydi, olib 81 bo'lsa, o'shanda ham yig'laydi. Voy, mana nohaq bir bitdagi shuncha jarima qildimi deb. Bo'ldi, bu tugamaydi bu. Haligi har xil vaziyatlar bo'lib turadi. O'sha vaziyatlardagina sodir bo'lib qolishi mumkin bo'lgan narsani bizning odamlarimiz kundalikka aylantirib oladi. Kundalik, ha, bo'ldi, положено ekan. Yo'q, положено o'sha 60ligicha qolyapti. Har xil vaziyatlarda o'sha oshib ketadigan bo'lsa, 10 taga deylik qo'yilgan bo'lsa, u sani 70 ta yursin degani emas u. O'sha 60 znak, o'sha znak. O'sha chegara bo'ldi. Lekin biznikilar nima qiladi? O'sha pogreshnicni qo'shib oladi-da, o'shanda bosishni boshlaydi. Ha desa mumkin-ku deydi. Haydovchilik madaniyati hamin qadar bo'lib yotgan bizdagi davlatda, bizdagi jamiyatda belgilandimi 60, o'sha 60ligicha qolish kerak. Mana shunaqa majburiy tarzda to'xtatish kerak tezlikni. Chunki bosib yanchib ketyapti odamlarni. Peshexodlarni o'tkazmaydi. Обязательно bir gai turish kerak. Yana дополнительный bir gai turish kerak peshexodni o'tkazish uchun. Qo'lingiz bilan to'xtatib, bunaqalar qilib, hozir mana shu qoidalarni o'rgatishyapti ham. Bolalarni olib o'tishda, boshqada o'zingiz o'tishda o'ng qo'lingizni ko'taring, chap qo'lingizni ko'taring. U shart bo'lmagan narsalar aslida. Odamlarning madaniyati shu darajaga kelish kerakki, peshexodga yaqinlashdingizmi, to'xtash kerak o'zi. Lekin bizda qo'l bilan to'xtatish kerak, yana дополнительный harakat qilish kerak. O'sha mashinalarni to'xtatish uchun. O'shanda ham to'xtamaydi. Bittasi to'xtasa, o'tayotgan bo'lsangiz, keyingisi uradi sizni. Bunaqa yovvoyi tartiblar hukmron bo'lgan joyda qanaqasiga jarimalardan nolish mumkin yoki olib tashlash mumkin? Yo'q, o'sha jarimalar qo'llanilishi kerak. Unga qo'shib yana jarima qo'llash kerak. Jarima ustiga jarima qo'llash kerak. Ana shundagina bu odamlarni, bizning odamlarimizni aytayapman. Ana shunaqa qilib tartibga solish mumkin. Boshqachasiga iloji yo'q. Ketyapsiz, obgonga chiqyapsiz. Orqada kelayotgan mashina sizni pavorot yoqqaningizni ko'rgandan keyin to'xtash kerak, u sekinlashish kerak. Sizni obgonga chiqib olishingizga imkon berish shart. Bular nima qiladi? Margat qilib signal bosib keladi. Sizni obgonga chiqarmaydi. Oldingizdagi mashina sekin ketyapti. Siz undan tezroq yurasiz. Oldidagi 60 ta ketyapti, masalan, katta yo'lda, trassada siz masalan 80, 90, 100 yurasiz. Undan obgonga chiqib olishingiz kerak. Mana bu yerda 120, 130 lar ketyapti. Ana o'shalar uzoq bo'lgan paytda, siz obgonga chiqayotgan paytingizda tormozni bosib, sizni obgonga chiqib olib, yana yo'lni bo'shatishingizga imkon yaratib berish kerak. Pavorotni yoqqaningizni ko'radigan rassayaniyadami? Bo'ldi, u sekinlashish kerak orqada kelayotgan mashina. Unaqa bizda yo'q. Bizda u mana bu yo'l faqat unga berilgan. Umuman imkon bermaydi sizni o'tishingizga. Siz borib ana katta mashinani ketiga tiqilib qolaverasiz. Mana shunaqa bir boshbodoqlik hukmron bo'lgan jamiyatda faqat jarimalarni oshirish kerak. Faqat oshirish kerak, qoida ustiga qoida kiritish kerak. Mana shu o'pkalarni bosib qo'yish kerak. Shuning uchun bu advokatning aytayotgan gaplari, voy, yana 10 taga oshirish kerak, jarimalarni yo'q qilish kerak, hech qanaqasiga.
Mana Qozog'istonda xuddi shunaqa bo'lgan, bardak bo'lgan. Ulardagi haydovchilik manierasi, haligi haydovchilik madaniyati bizdan battar bo'lgan. Mana hammasiga 10 talab har bir stolbaga kameralarni ilib, juda ham tartibli holatga kelib bo'ldi. Bizda bu narsalar kech amalga oshirilyapti. Shuning uchun bu yerda jarimaga pretenziyalar vobshe o'rinsiz. Mana yuribman-ku. Hech qanaqa jarima to'layotganim yo'q. Hech qanaqa qoida buzgan bo'lsam ham o'zim rozi bo'lib to'layman o'sha jarimasini. Mabodo shunaqa holat bo'lib qolsa, rozi bo'lib to'laymanki, chunki men o'z aybim bilan o'sha qoidani buzdim. Shuning uchun svetoforga yaqinroq kelgan paytda sal tezlikni tashlash kerak. Chillab kelib turib haligi odamni uradigan darajada bo'lish kerak emas. Yo'l harakati qoidalari bo'yicha tatbiq qilingan qonunlar va jarimalar kerak bo'lsa, hammasi shunaqa bo'lish kerak deb o'ylayman. E'tiroz yo'q. Mana shuni qolish kerak shundoq. Uni bidir chiqib haligi norozi bo'laveradi.